Bira qolkansim, namuncha savmanlanasan? Ovqating tayyor bo'ldimi? Bir soatdan beri kutib o'tiribman, Askiga kiruv kechga qolib ketdim. Voy, uzr, hozir qol. Yo, qanaqa quli qiyish xotinsan, shunaqa chaladazmol qiladimi? Menday bo'lib ketgan senga uylandimmi? Bo'ldi, yig'ishtir narsalaringni, onangnikiga ketasan. Boshqa qaytarilmaydi, unaqa demang, kechira qoling. Qiriqali. Yo'q, kostyumni bera qol. Mana kostyum, qo'ling singan, o'zing olsang nima qiladi? Va sen sirami, u kim eshitsa nima bo'ladi? Xotinimsan, o'zi biz maktabda emasmiz. Yo'q, ovqating tayyor bo'ldimi? Bir soatdan beri kutib o'tiribman. Yo'q, ovqat qilmadim, ovqat. O'nda qo'lim borman. 5 soatdan beri mana yaqindan yo'q bilib chiqib ketdi. So'kinmasdan gapirib, non. Odamga o'xshamda chiroyli tushuntirsa bo'ladi-ku shuni. Va nima buni qo'lmi bu, peshaqami bu, chala dazmol qilsan buni? Zamon ko'tarsa, shapaq etsa, shapaloq qo'yib yuborsang-da. Nima? Uraman? Manimi? Ur, ur, ur. Yana sen siraydimi bu? Ey, sen siraman, men seni eringman o'zi. Sinfdagi eng chuma bola o'zing eding. Hammadan kaltak yeb yurarding. Endi kuching menga yetib qoldimi? Ur, senga tekkanimga rahmat degan o'zi. Qur'a uyingni, ol narsalaringni. Otma, katta xo'lini puliga kelganmi bu jinni? Bor ko'zimga ko'rinma, onangnikiga ket. Ketmayman chiqatga. Chiriysan endi. Bilib ko'rib o'ylandingmi, endi yashaysan. Demvoli hozir oldimiz qish. Bahor kelsin, bahorda ketaman.